Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana Xudo xolasa Andijonga keldik. Andijonda bu yerda mana klientlarimiz, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz ishlarimizga mana bir ajoyib ishqiboz bo'lishib, aka keling, o'zingiz chiroyli qilib bering deb shu narsani mana reklama orqali telefon qilishib bizga murojaat qilishdi. Mana Xudo xolasa bu xonadonni ham 6 ta xonani уже natijali patologini bitkazib berdik. Ajoyib fayzli xonadonga keldik. Xullas juda ham bir chiroyli holatda chiqdi. Bu gullarni ham mana xonadon egalari bilan o'rtada bir maslahat qilib chiroyli gullar tanladik. Hozir narigi xonalarni ham video qilib chiqaraman. Bu keyingi videolarimda buni mana yaqinroqdan olib chiqaray. Juda ham ideal holatda mana ko'ringlar. O'sha qisqa videolarimdan ko'rayotgan bo'lsalaring, haqiqatan pechatlarimiz tiniq, kачествоsi zo'r. Bemalol qo'ni qo'shni, qarindosh, urug', tanish, birodar, do'sti, birodar hammasiga xullas jo'natib tavsiya qilaverasizlar. Xudo xolasa xijolat qilib qo'ymaymiz. Ishlarni chiroyli qilib beramiz. Keyin uzoqdan misol onlayn zakaz qilayotganlar bor. Misol uzoqdan tur aka, men o'zim razmer tashab beraman, bir yo'la kelmay qo'yinglar, bir xonaman, ovoragarchilik bo'lmasin deb razmer tashab berishyapti. Razmer tashagandan keyin hurmatli obunachilar, misol bizda shunaqa narsa borki, zakalat degan narsa bor. Ishda oldidan zakalat olinadi. Misol buni biz ham materialini Xitoydan olib keladigan narsamizda. Shuning uchun biz zakalat olamiz. Zakalatni olib boshlaymiz. Misol, hatto 3-400 ming bo'lsa ham zakalat tashab qo'yasizlar, ob'yomga qarab turib. Ob'yomga, pulni summasiga qarab turib zakalat olamiz. Hali obunachilar, birovning haqqi xullas yeyilmaydi, birovning haqqi bizga kerak emas. Bizga halol mehnatimizni shu xizmatini bersalaring bo'ldi. Hech kimni mana misol shoqadur haqqini yeb birovga nima qilmaganmiz, zulm qilmaganmiz. Xudo xolasa bundan keyin ham unaqa qilmaymiz. Ko'ringlar, mana buni video qilishimdan maqsad qisqa videoda ham boshqa, katta videoda ham boshqacha chiqadi videolar. Shuni yaqinroqdan olib video syomka qilyapman. Hamma odamlar ko'rsin, butun O'zbekiston ahli ko'rsin. Xudo xolasa ishlarni chiroyli qilib, xonadoningizni mana shunday go'zal, chiroyli qilib beramiz. Qadrli obunachilar, bemalol zakaz beraverasizlar. Xullas o'ylanishga hojat yo'q. Bu videoda tanishlarga jo'natinglar. Xudo xolasa zo'r qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'ldan kelganicha endi gapirib, ovozimni yozib, gapirishga harakatini qilaman. Kamchiliklar bo'lsa to'g'ri tushunasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.